mana aka ukalarim mana bu yerda nasosi ham bor Nasoz ichkarida olib qo'yilgan y ha olib qo'yilganda nasoz olib qo'yilgan havo sovuqligi uchun erta bahor bilan yana ham nasosni o'rnataverasizlar bemalol yerlaringizni sug'oraversangizlar bo'ladi suv problema emas mana aka ukalarim video davomida ham aytib o'tdik qaranglar Muravegni bonusiga beradilar nimaga deganda siz ham boshqa hozir joyda kelasiz bu yerda o't narsalar bor mana shularga kelib o'tlaringizni o'rib bemalol olib ketaverasizlar to bu yerni tayyor qilaman deganlaringizcha ishlaringizga yaraydi bemalol bonusiga mana shu muravek yo'llarini ham hozir ko'rsatib o'taman mana shu muravek sizlarni xizmatlaringizga bemalol anaqa qilaverasizlar ishlaringizni bitkazib bitkazivuborasizlar to bo'lgancha bu yog'ini mana ko'ryapsizlar mana bir tarafi zakash bir tarafi latok paxta yerlar yerlarmana bu xashaklar ham sotiladi aloqaga chiqaveringlar samonlari ham bor ekan yantog' ham bor mana bu yerda o't hamma narsa bor bemalol aloqaga chiqaveringlar aka ukalarim video davomida batafsil aytib o'tdik hammasini assalomu alaykum aziz youtube ishvozlar va kanalimiz obunachilari mana bugun sizlarga uchastka joylaridan ko'rsatamiz ko'pchilik aytgandi aka fundamenti bo'lsin joyi to'ldirilgan bo'lsin bir komplekt tiklangan uylardan ko'rsating degan aka ukalarimizga mana marhamat biz sizlarga qirq sotixli uchastkani ko'rsatib o'tamiz videoni oxirigacha ko'ringlar kimda kim, kim? Uyuyunlu, ol, ge, mana shunday mahsulotlarini yo uy joyini reklama qildirmoqchi bo'lsa bemalol mana shu raqamlariga reklama uchun telefon qilishlaringiz mumkin akamizni telefon raqamlari mana bu yerda bo'ladi telefon raqamlariga doimiy telefon qilaverasizlar yigirma sotix ham o'n besh sotix ham yощи qirq sotixga ham bo'la sotiladi momadikorga hammasini olaman desangizlar ham kelishiladi yoki o'n besh sotixni manga urib bering man o'n besh sotix olaman deganlaringiz bo'lsa ham bemalol aloqaga chiqaveringlar barcha sharoitlari bor suv yonida gaz tok svet hamma narsa bemalol telefon qilaveringlar video davomida batafsil aytib o'tamiz hozir bismillahi rohmani rahim mana aka ukalarim sizlarga aytganimday mana bu yerda fundamenti tashlab qo'yilgan mana bu yer mana shu tepalikdan boshlanadi tepalikdan boshlanib mana shu ko'rayotgan uylaringizgacha mana bu uylar mana bu yerda beton tashlab qo'yilgan joylar hammasi общий qirq sotda joylashgan bu yer manzilni aytib o'tib ketaman manzil buxoro viloyati jondor tumanini mahmud tarobiy kolxozi chorg'uluq qishlog'ida chorg'uluq qishlog'ida mana yerlari ham bor bu yerdan bemalol foydalanishlaringiz mumkin o't ekilgan bu yerda keyiniga arpa ekkanmisiz nima aka buni Ha, toza o'tmi bu yana? Ha, arpa bilan qo'shib ekilgan ekan toza o'tlar bor mana mevali daraxtlarni hammasidan ekilgan bu yerda yana plyus tarafi sizlarga plyus tarafi mana bu yerda mana hovuzi ham bor ikki sotixga mana hovuz qilganlar aka ukalarimiz shundan hozir baliqlarni oldik dedilar erta bahor <laughs> bilan yana baliq tashlaymiz kimda kim olmoqchi bo'lsa mana shu yerda mana baliqchilik qilsa ham bo'ladi to'rt tarafini bunday огражdеnia olasizlar simdan bolalar ham kirmaydi boshqa ham bo'lmaydi bemalol mana ikki tarafidan uyoqdan suv keladi bu yoqdan suv chiqib ketadi to'g'rimi suv aylanib o'tiradiganitt serkulatsiya uchun taxlab qo'yilgan bu yerga nechta işte baliq tashlavdingiz aka nechta işte qancha foyda bo'ldi Men qiziqda ko'pchilikka ham taxminan bir 80 ta, 70 ta baliq olguandik har bittasi 1.5 yarim yilda besh kilo bo'ldi kami besh kilo olti kilo to'rt kilolik ham bo'ldi belamurlardan Belamur. mana ko'ryapsizlarmi 100 dona tashaganlar shuncha bo'lgan sizlar agar 1000 talagacha tashlasangizlar bo'ladi yoki kengaytirib joyini taxlasangizlar ham bo'ladi sizlarga ana bir biznes qilish uchun ham uyli bo'lasizlar ham biznes joyli bo'lasizlar <laughs> mingta baliq bemalol sig'adi dedilar yana bonusiga bonusiga bir narsa bor mana bu yerda ha yuz donami shpres 100 dona shipiri ham bor 100 dona murabey ham bor 2022 hozir ko'rsatib o'tamiz olgan kishiga tekinga beriladi muravek. hozir murabeyni ham aytib o'tib ketamiz mana tolorlar qilib qo'yilgan mana shu oxirgi chegarasigacha sizlarga ko'rsatyapman bu yerda suv gaz tuk o'chmaydi problema emas unaqa narsalar mana mevali daraxtlar ekib qo'yilgan U yoq tarafini o'zlaringiz ditlaringizga mos qilib to'ldirsangizlar mana bunda o'rtadan to'ldirib u to'ldirilgan joy beton tashlangan joygacha taxlab borsangizlar katta uchastka bo'ladi orqa tarafi mana bu yerda mana yerlardan foydalansangizlar bo'ladi buni narxiga keladigan bo'lsak aka ukalarim общий qirq sotix'ga qirq sotixiga o'n besh ming dollar deb so'rab o'tiribdilar qirq sotixiga o'n besh ming dollar keling misol uchun o'sha beton tashlangan joyini olaman yarmisini olaman desangizlar ham bemalol telefon raqamlariga aloqaga chiqaveringlar mana mana bu shipram bor sizlarga shunday beriladi bu shipram shipir qilaman deb olgan ekanlar endi hozir boshqa ishlari chiqib qolgani uchun u joyni sotmoqchi şey ekanlar aka ukalarim bemalol telefon qilib kelaverasizlar mana shu endi bu uylarni yiqitib o'zlaringiz alohida chiroyligina joy qilsangizlar bo'ladi самый главный qaranglar mevali daraxtlari juda ko'p ekanda bu yerda mana mevali daraxtlar ko'p bir tarafi keng dala mol hol qilsangizlar ham qo'y qilsangizlar ham bu yerda yaxshi bo'ladi bemalol mana to, tolorlarni ko'ryapsizlarmi o'zlaringiz havozala qilib chiroyli qilib taxlasangizlar bo'ladi aytilayotgan puli o'n besh ming dollar e o'n besh ming dollar qimmatku deb qilmanglar lekin bu kelishiladi holi kelishiladi telefon qilinglar nomerlariga bemalol mana murabekni ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz mana murabek bonusiga bu kim olsa kelishiladi yo aka manga murabek kerak emas u yog'ini gaplashaylik desangizlar ham bemalol aytyapmanku telefon raqamlariga telefon qilaveringlar kelib ketdi shu uy ishlari uchun olingan bu narsa murabekcha mana nechta tonna yuk ko'taradi 1,5 tonna 1,5 tonna yuk ko'taradi o'zi alohida ham sotiladi buni bemalol aloqaga chiqaveringlar bu Nemetskiy <laughs> <laughs> motor. rasxodi qancha buni 3,5 uch yarim to'rtta uch yarim 100 tagada, demak 5 oy 5 oy bo'lingan bemalol mana balonlarini ko'rishlaringiz mumkin balonlari ham yang. yangi balonlardan qo'yilgan zapaska balonlari bor bemalol mana shu chegaracha shu devorchagacha chegaralari bu yoqda mana hozir ham aka ukalarimiz o'zlari mana shu yerda yashab turibdilar ishlarimiz chiqib qoldi bu uyni sotib o'sha ishimizni bitkazamiz dedilar yaxshi niyatda qurganlar endi sotyaptilar bemalol kim agar foydalanaman desa yoki o'g'illari ikkita uchta aka ukalarimizga bemalol hozir olib qo'yib keyinchalik taxlavesagizlar ham bo'lari keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar mana ko'rayotganlringizdek buyog'i dala ketadi bemalol mol hol qilib chorvachilik qilsangizlar ham bo'laveradi keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar